Bugun O'zbekistonning atoqli raqqosasi, baletmeyster, ommaviy o'zbek sahna raqsi tashkilotchisi Mukarrama Turg'unboyeva tavalludiga 107 yil to'ldi. Ta'kidlash kerakki, o'zbek xoreografiyasining oltin fondiga kiritilgan tanovvar, jonon, katta o'yin kabi milliy raqslarimizni Mukarrama Turg'unboyevachalik hali hech kim maromiga yetkazib ijro eta olmagan. Uning har bir chiqishida nafislik va betakrorlik bor. O'zbek raqs san'ati darg'alaridan biri bo'lgan Mukarrama Turg'unboyevaning 107 yillik yubileyi nishonlanmoqda. Hozir ana shu haqda. Mukarrama xonim. Bahor ansambli. 1957-yilda tashkil etilib, o'zbek raqs va folklor san'atini dovrug'ini tanilishiga bebaho hissa qo'shgan Bahor davlat raqs ansamblining asoschisi va badiy rahbari Mukarrama Turg'unboyeva tavalludiga bu yil 107 yil to'ldi. Mukarrama Turg'unboyeva 1913-yil 31-mayda Farg'ona shahrida tavallud topgan. 1929-1933-yillarda o'zbek musiqa teatrining raqs studiyasini bitirgan. Birinchi o'zbek balet pastanovkalari ishtirokchisi. U umrining oxirgi yillariga qadar Bahor davlat raqs ansamblining badiy rahbari va bosh baletmeysteri bo'lib ishlagan. San'at turlari ichida eng nafisi bu raqsdir. O'zbek raqsini eslar ekanmiz, xayolimizda beixtiyor Mukarrama Turg'unboyeva simosi gavdalanadi. Bugun ular tavalludiga bag'ishlangan kecha tashkil etildi. Bugun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Ziyoda Madrahimova bilan Mukarrama Turg'unboyevani xotirlaymiz. Ziyoda opa, Mukarrama Turg'unboyeva deganda siz yelkama-yelka ishlagan inson sifatida qanday inson ko'z oldingizda gavdalanadi? Mukarrama opa deganda avvalambor bizi so'zimizda opa. Mana agar esingizda bo'lsa, aya deganda Lutfxonim Sarimsoqova gavdalanadi ko'z oldingizda. A opa deganda Mukarrama Turg'unboyeva. Chunki biz hech qachon Mukarrama opa demasdik, opa. Opa. Shu darajali bu opa so'zi biz uchun bir buyuk, bir ilohiy bir so'z ediki, chunki juda ham ularni savlati bor edi, hurmatlari bor edi. Nafaqat rahbar sifatida, balki ona sifatida bizani hammamizni boshimizni silagan inson. Tashkil etilgan kechada ustoz san'atkor bilan yelkama-yelka ishlagan, jumladan O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Xayrulla Lutfullayev, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan va Qoraqalpog'iston xalq artisti Ziyoda Madrahimova va bir qator ansambl a'zolari ishtirok etib, Mukarrama Turg'unboyevani yod etishdi. Repetitsiyani o'tayotdilar, gapirayotdilar, hammasini qizlarga tanbeh ham beryotdilar, o'rgatayotdilar ham turib. Shunda to'xtatadilar, "Ha, boyuvchi?" Menga. Ha, boyuvchi. Men kech qolasiz ishga. Hamma qatori shular ham sizga o'xshagan odam. To'yga borayotgan bo'lsangiz, o'zingiz uchun borasiz. Xo'pmi? Men bitta kelib o'tirib, yallanani aytib, sozlarni chalib o'tiring. Bu ishingizni yig'ishtiring. San'atkorning o'zbek raqs san'ati rivojidagi xizmatlari bir necha bor yuksak orden va medallar bilan mukofotlanib, O'zbekiston xalq artisti unvoni davlat mukofotlari bilan munosib taqdirlangan. Doston Ismoilov, Sirojiddin Hoshimjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.